Yolg'iz ayollarga kuch-quvvat tilayman. Dildora Niyozova oilasidagi xiyonat haqida gapirdi. Xonanda Dildora Niyozova Daryo'ga bergan intervyusida ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan shaxsiy hayoti va turmush o'rtog'ining xiyonatini kechirgani haqida gapirdi. Oilamdagi nizolardan so'ng xalqning yonida ham ko'rinishni istamay qoldim. Oradan ancha vaqt o'tdi. Ko'p haqiqatlarni tushunib yetdim. Turmush o'rtog'imning xiyonatini kechirdim. Ko'nglimdan unga ham va u ayolga ham hech qanday yomonligim yo'q. Haligacha odamlar orasida kirib borsam, siz shunchalik mashhur ayol bo'lib turib, turmush o'rtog'ingizni kechirib yashayapsizmi deyishadi. Nima qilibdi? Yaratgan shuncha gunohlarimizni kechiradi-ku deyman. Bu hayotda ko'p ayollarni ko'rdim. Bitta xiyonatga uchrasa, qasd olmagunga qadar tinchishmaydi. Ammo bu bilan inson o'zini ham, atrofdagilarni ham qiynaydi. Inson kechira olsa yashasin. Agar unday qilolmasa, yaxshisi u insondan voz kechgani ma'qul. Bu voqealardan keyin juda ko'p ayollar ijtimoiy tarmoqlardan aloqaga chiqib mendan maslahat so'rashdi. Shunda bildimki, oramizda bunday insonlar ko'p, ammo bu muammoga emas, hech bir anduhi dilda saqlamay shunchaki chiqarib yuborish kerak. Agar hozirgi aqlim avvalroq kirganida men ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqish qilmasdim. Ayolligimga bordim va emotsiyaga berilib turli gaplarni gapirib yubordim. Bu uchun turmush o'rtog'imdan ham ko'p marta uzr so'radim. Har bir inson sevishni va sevilishni xohlaydi. Unga buyruq berib bo'lmaydi, deydi Dildora Niyozova. Turmush o'rtog'imga suyanib qolgan ekanman. Keyinchalik tushundimki, ayol faqatgina yaratganga suyanishi va o'z imkoniyatlariga qarab harakat qilishi kerak ekan. Muxlislarim turmush o'rtog'imga nisbatan biroz adolatsizlik qilishdi. Alfons degan gaplar uning ko'ngliga og'ir botdi. Nazarimda, ayolining ortidan kun ko'radigan erkaklar boshqacha bo'ladi. Turmush o'rtog'im unday toifaga kirmaydi. Bunday gap so'zlardan keyin u eski ishiga qaytishga qaror qildi. Hozir u Andijon tibbiyot klinikasining qurilishida ishlayapti. Yaqinda borib ko'rib keldim. Ustalar qanday ahvolda ishlashsa va yashashsa, u ham xuddi shunday mehnat qilyapti. Yaxshi sharoitdan keyin bu ahvolda ishlolmaydi deb o'ylagandim, ammo u inson sevimli ishi bilan shug'ullanyapti. Uzoqda bo'lsa-da farzandlari haqida qayg'uryapti. Yashirmayman, avvallari turmush o'rtog'imga ishonib mashina ham boshqarmasdim. Ro'zg'or ijoddagi tashkiliy ishlar ham mening zimmamda emasdi. Yolg'izlik insonni pishirar ekan. Hammasiga asta-sekin o'rganyapman. Yolg'iz ayollarga Allohdan kuch-quvvat tilayman, deydi Dildora Niyozova.